Sotuvimizga A550BN blok питания kelgan MSIdan, 80 plus bronza bo'ladi bu. Mana himoya tizimlari DC to DC bor, aktiv PFS bor. Keyin mana himoya tizimlari bor. Mana komplektda mana chiqishlari. Buni narxi 44 dollar. Buni 650 BN ham bor, 80 plus bronza bo'ladi u, 54 dollar bo'ladi. Mana 500 PF 500X bor, bu ham 80 plus bronza bo'ladi, deep cool bo'ladi bu. Kimgadir kerak bo'lsa, buyurtma bersalar bo'ladi. Saytimiz bor, alligator.uz. Game Store. Kimgadir yoqqan bo'lsa, like bossanglar bo'ladi. Rahmat sizlarga.